Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun Toshkent viloyati Qibray tumaniga keldik. 6 sotli uchastkamiz. Mana uchastkamizda hovlimizda 4 ta yashil hududimiz bor. Xurma daraxtlari, tepada balkonimiz bor ekan, ochiq balkon. Devorlar ravintimdan bo'yab qo'yilgan. Kuchni ham aka? Yo'q, sauna bu. Kuchni ham bor-ku. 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 Kuchni Batarya qurib qo'yilgan, atablar ishlaydi. Yangi uy, hali odam kirib yashamadi. Qandillar o'rni turibdi. Yo'q, kuchni shuncha joy qilingan ekan. Chiroqimiz o'chiq, shuncha bizga yoqmadik. Mana kattagina zal. Zal aylanasi derazalarga qo'yilgan. Xo'p, batareyalar ko'rib tursa batareykalarda. Alyuminiy radiatorlar qo'yilgan. Hovlimizda 6 sotli dokument bo'yicha uglovoy bo'lgani uchun 7 sotli yer maydoniga tushgan hovli. Bu yerda bitta spalni qilingan. Devorlar oddiygina vadimchilar bilan bo'yab qo'yilgan, lekin juda ham sifatli uyimizda tark etib qolib. Bu yerda общий санузел, ko'rsatsak, общий санузел. Hozir tepa qavatni ko'rsatamiz, parvardan tushib ko'ramiz. Bu yerda ham tepada batareyalar qo'yilgan. Uyimizda yorug'. Bolalar xonasi, bitta derazalari bor, bichkilar ichib qo'yilgan. Mana bu yerda zinadan chiqqan ikkinchi xona bo'lyapti. Yana bitta spalimiz. Bu yerda mini zal qilsa bo'ladi, mana ko'rib tursak. Bu spalda ekan, chunki o'zi ichida sanuzeli bor mana. Hozir ishlari qolgan. Sotilgan odam o'zi xohlagandek qilib olishadi. Общий санузел. Mana bu tursa vannalar ichib qo'yilgan. И балкон. Ochiq balkonimiz. Uyimiz yaxshi joyda, elektr mahallada joylashgan, yangi uchastka. Yangi 6 sotli uchastka qidirganlar bo'lsa, ekrandagi nomerga telefon qiling. Agar reklama bermoqchi bo'lsangiz, yuqoridagi raqamga telefon qilasiz. Sotib olish uchun pastdagi raqamga telefon qilasiz. Xo'p, bizlar videomiz ostida Telegram kanalimizdan ssilkasi bor. Bu yerda ham uylarni ko'rib borishingiz mumkin. Birinchi bo'lib aynan Telegram kanaldagi kanalimizga bizni videolarni joylab boramiz. Endi podvalimiz yorug' bo'lib qorong'i bo'lmadi. Men harakat qilaman. Bitta podvalimiz bor ekan. Katta xona. Katta xonamiz, hojatxona. Chiroqimiz ko'ramiz, chiroqimiz yo'q. Va bu tomondan chiqib kelsak bo'ladi. Toshkent viloyati Qibray tumani Arg'i mahalladagi 6 sotli uchastkamiz sotuvda. Ekrandagi nomerga telefon qilib sotib olishingiz mumkin. Demak, katta uchastka 4 ta yashil hududida mavjud. Bu yerda sauna, sanuzel, oshxona tashqarida. Ichkarida kuchnyamiz bor, hamma narsa bor. Ozmoz kamchilik bor, uni albatta sotib olganingizda o'zingiz bartaraf etasiz. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling, ekrandagi nomerga telefon qiling va yaxshi xonadonlarga ega bo'ling.